Sara yoqdimi? Oyog'ingga tushdimi? Sen olmayapsanmi? Yo'q, bu safar ko'pda oldim, keyingi safar kelib butsa olib ketaman. Bu keyin safarmi? Bu safar olish xohlaysanmi? Kel, ukam, sen bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Butsini ajrata olasanmi? O'sha? Yo'q, faqat ko'zing ochiqlikda emas. Hozir bitta o'yin qilamiz. Qani mana. Ko'zingni yopib qo'yaman-da. Yo'q, unaqa qilib emas, shapkada yopamiz. Agar topsang, shu butsini senga подарка qilaman. Bo'ptimi? Kelishdikmi? Topolmasang xafa bo'lish yo'q. Qani, necha? Ko'rinmayaptimi? Yur. Nechi kelsan? 38, 37. 38, 37. Xo'p. Qani, o'sha. Mayli. Nima bu? Qaysi butsi? Topa oladingmi? Ha, qani, qani, tishlarida ajrat. Topdingmi? Eto, qani? Adidas. Adidas. Och ko'zingni. Voy, молодец, qoyil lekin, qoyil. Qayerdan bilding? O'sha manbetidan shipisi. Shipizdan, ha? Tabriklaymiz. Uka, necha razmer kelasan? 37, 38. Muhammad Amin, mana shu butsidan 38 shu bolaga sovg'aga, xo'pmi? Yaxshi kunlardan kelgan, xo'pmi? Xursandmisan? Ha? Ey, qani o'rtog'i? Tabriklab qo'y o'rtog'ingiz. Ey, kelib turlar, xo'pmi? Xo'p. Kutuvding? Yo'q. Bo'ldi, yaxshi kunlar. Bitta like bosib qo'yasan, xo'pmi? Bo'pti. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Xayr, xo'p. Rahmat.